assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz e'tiboringizga piyoz to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz piyozning xalq tabobatida shifobaxsh xususiyatlari juda ko'p xalq tabobatida piyoz grip shamollash burun bitishi siydik haydovchi yara chipqonlarga malham gijja haydovchi sifatida qo'llaniladi piyozning spirtdagi nastoykasini ichish ateroskleroz gipertoniya kasalliklariga juda ham yaxshi ta'siri bor piyozni asal va olma bilan aralashtirib tomoq shamollashiga yo'talga qo'llash mumkin piyoz inson organizmidagi qand miqdorini kamaytiradi tanadagi ortiqcha suvni haydaydi tishlarni sog'lom va mustahkam bo'lishiga yordam beradi meditsinada piyozni damlamalari ichak yallig'lanishi kasalliklarida vitamin yetishmasligida qon bosimini ba'zi turlarida ishlatiladi piyozni hattoki ginekologiyada ham foydalanish mumkin piyoz astritsa deb nomlangan gijjalarni haydashi ham isbotlangan piyozni o'n besh yigirma grammdan kuniga iste'mol qilish kerak bo'ladi bu yetti o'n kungacha davom etadi va ikki hafta tanaffus qilib yana yetti o'n kun davomida piyozni muolajasi takrorlanadi ko'k piyozni qadoqga yorilgan teriga qo'yiladi yangi piyoz taom hazm bo'lishini yaxshilaydi sochning to'kilishini oldini oladi grip va nafas yo'llari shamollaganda piyozni maydalab to'g'rab iziladi. biror bir idishga solib boshqa sochiq yopib hidlansa yaxshi foyda beradi o'tkir oshqozon buyrak jigar kasalliklarida bu piyozni iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi yana xalq orasida tumov burun bitishiga piyoz suvini burunga tomizish kerak degan gap yuradi lekin bu noto'g'ri tavsiya chunki piyoz suvi burunning shilliq pardasiga salbiy ta'sir qiladi piyoz virus va bakteriyalarga mikroblarga qarshi yaxshi vosita piyozsiz taomlarni tasavvur qilish qiyin taomga yaxshi maza beradi hozircha shu ma'lumotlar kanalimizni tomosha qilishda davom eting va obuna bo'ling nafis olam kanali faqat siz uchun e'tiboringiz uchun rahmat